Assalomu alaykum hurmatli Modern Estate kanalini kuzatib boruvchilari. Bugungi videoyimizda Toshkent City Boulevardda joylashgan Dream City tomonidan qurilgan yangi uyimiz 82 kvadrat metrdan iborat uyimiz bilan tanishtiramiz. Uyimiz studiya stilida qurilgan, zalimiz juda shinam va keng. Uyimizga aboy ishlatilmagan, atachento juda sifatli atachento ishlatilgan. Spalya va har bir xonamiz noan'anaviy dizaynda qilingan. Bolalar xonasi yoki spalniyaga ajratilgan joy juda shinam va keng. Uyimiz 7-chi qavatda joylashgan. 7-chi qavatdan juda chiroyli manzarani ko'rishingiz mumkin. Shu uyimiz sotuvda. Pastda telefon nomer qoldiramiz. Bemalol telefon qilib murojaat qilsangiz bo'ladi. Modern Estate kanaliga obuna bo'lish unutmanglar. Hayır, salamat bo'ling.